Bugün cinayet işleri boyunca Bektemir tumani sudida qasddan badanga og'ir shikast yetkazish jinoyatini sodir etgan shaxsga hukm o'qildi. O'tgan yilning 19-sentyabrda tug'ilgan kunini nishonlagan 58 yoshli jabrlanuvchidan to'kilgan qonlar 5 oy o'tsa ham mana bu tasvirlarda va kiyimlarda qolgan. Kafeda boshlangan maishatbozlik ijaradagi uyda ham davom etadi. Ustachilik ortidan topilayotgan daromadning bir qismi zahir qotilga sarflandi. Bu gal. Men go'sh, qaroq para olib keldim. Bu kishi bir joyga ketgan edi. Kelib o'tirib Maşı geplerden kegen ikalamız cancarlaşıp aldık. O'sha kuni og'ir tan jarohat olgan ustaning yodida janjal sabablari. Keyin u sudlanuvchi meni haqoratladi. Sudlanuvchi o'zi 65 yoshdagi katta odam, yosh katta odam. Ichkilikdi, ko'proq ichibordi. Onadan olib haqoratladi. Tug'ilgan kunimga narsa olgan ekan, araq olgan, u olgan, bu olgan, shuni pulini berasan dedi. Maytma aka tug'ilgan kunga olib kelgan bo'lsangiz, nima so'rayapsiz? Ertangdan beraman dedim. Topib bergan ishini minnat qildi. Jahl chiqqanda aqlimni yig'a olmadim, deyapti. 65 yoshli nabiralar yonida xijolat bo'layotgan ota. Endi oldin ham bor, u kishi ishlagan joyimizdan maqtandi. Sizga ish berdim, sizga pul berdim degan gaplar bo'ldi. Mana shundan boshlandi-da. Shunday qilib o'rtadagi kelishmovchilik dasturxonga qo'yilgan ovqatni sovutdi. Achinarlisi esa inson hayotga xavf solgan. Stol var, stolda üstüde durgandı bıçak. Şu bıçağı da aldım o, salça tıktım. O'zining tug'ilgan kunida jarohatni sovg'a sifatida qabul qilgan ustaning jarohatlari bitsa-da, sherigi bilan sodir bo'lgan yoqimsiz voqealar qalbni yaralayveradi. Chap tomonda ikkita joyga qovurg'ani pastiga kitob qoringa bittasi 7 cm, bitta ikki sug'urib olib turib, ikkinchisini urganda 5 cm kirdi. O'zim qo'lim bilan qaytarib qoldimda. Uyda egasi keyin uni ushlab pichoq olmaydi, men ko'chaga otilib chiqdimda. Ko'chaga chiqib yiqildim. Hammasiga bir sababchi bo'lgan, ichilishga hali ulgurmay qolgan aroq bugun dalillar qatorida sudlanuvchiga o'qilgan hukmning bir asosi bo'lib turibdi. Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi L bandi bilan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sardorbek Isroilov, Azizxon Qadirnazarov, Shahnoza Karimova, Ovoz informatsion dasturi uchun Toshkent.